Assalomu alaykum. Aka, hormang. Ketsangiz. Zo'msiz, charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Yaxshimi? Rahmat. Siz bilan gaplashuvmidik? Ha. Olib keldingizmi? Mana ko'ringchi, aka. O, свежий ekan u. Ha, aka, yeb turgan joyimdan olib keldim. Bu zaril bo'lib qoluvdi. Bitta ham tishlamaganman hali, aka. Endi shundan tishlayman deyotganimda telefon bo'lib qoldi. Shunga olib keldim, aka. Nechi pul deyapsiz, aka? Nechi pul so'rayapsiz bunga? Bu sal zaril bo'lib turdi. 100 ming bering, aka. 100 ming? Nima go'shtdan bo'lgan bu? Yo'q, tovuq go'shtdan, aka. Yaxshi, zo'r. Mana, mana ochib ko'ring, aka, mana. Hidlari ham ketmagan, issiqqina o'zi bo'lib turibdi. Aka, mana свежий. Shuni hali tishlamagan, mana, aka, свежий bo'lib turibdi. Ko'ryapsizmi, issiqqina. Aka, qorin ochligi uchun ololman, lekin 100 ming, aka, нереальный narx aytyapsiz. Nechi pul berasiz, aka, mayli? Aka, mayli, mana ushlab turing. Biz pul sanab beraman sizga. Sizniki ham emas, maniki ham emas. Nechi pul berasiz? 10 ming beraman. 1, Voy, bu o'zi 9 ming sotib 2, oladi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aka, baraka. Barakasini Mayli, bersin. aka, barakasini bersin. Mana, aka. Rozi bo'ling, aka. Yeng, maza qilib. Rahmat. Salomat Sog' bo'ling. bo'ling. Teng bo'lib Salomat qoldim. Sog' bo'ling. Rahmat. Bo'ldi, endi buni olib borib bir 15 minglarga sotib yuboramiz.